Baliqchi tumani Chinobod mahalla fuqarolar hududida joylashgan veterinariya xodimlari tomonidan millarga murojaat kelib tushdi. Biz buni o'rganish maqsadida manzilga yetib keldik. Mana necha yildirki faoliyat olib borayotgan veterinariya bo'limi tumanning qoq markazida joylashgan. Biroq uni chekkaroq hududga ko'chirilishi haqidagi gaplar bu yerda ishlab kelayotgan xodimlarning qulog'iga chalingan. Ular bunga norozichilik bildirishmoqda. Tadbirkor tomonidan shu yerimizga ko'z olaytirib turibdi. Hozirgi kunda shu bitta binomiz qolgan xolos. Endi shunga ham Qo'shtirnoqdagi tadbirkorlarimiz shu binoni ham olib qo'ymoqchi. Markazroqda joylashgani uchun hozirgi paytda soxta tadbirkorlarimiz ko'payib ketdi. Chinobod uchun eng kerakli tashkilotni bir yoqqa surib, dalaga uloqtirishga nima sabab? Murojaatchilar tomonidan berilgan ma'lumotlarga qaraganda, veterinariya bo'limining ko'chirilishiga asosiy sabablardan biri bir tadbirkor ushbu joydan foydalanishga taklif bildirilganligi deyilmoqda. Biroq bo'limga yaqin bo'lgan hududda yashovchi, chorvachilik hamda parrandachilik bilan shug'ullanib kelayotgan fuqarolarning ham fikriga quloq tutdik. Bu tashkilotning yordami o'ta ko'p katta tegadi bizga. Chunki mana bundan 2 yil burun ham men chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha kredit olganman, imtiyozli kredit. Bularning yordami bilan mana har hafta borib menga yordam berganligi uchun 5 oyda kreditimni olib Bunga kim sabab? Albatta bular. Bularning joyi ko'chib uzoqroqqa borgan sari masofa uzoqlashadi. Bitta shu qolgan mana shu joyda qolish kerak bu joy. Bizga yaqin Sizadan keladi, Eskiqaloboddan keladi. U joylar uzoq, Siza u Izboskandi chegarasida, lekin ular ham shu joyga keladi. 66 ta mahallaga xizmat ko'rsatib kelayotgan bu veterinariya bo'limi chekka hududga ko'chirilishiga nima sabab bo'lmoqda? Tadbirkor nega aynan bu joyga qiziqib qoldi? Men shunaqa sport zal, sport trenajyorlar, basseyn, o'quv korpusi qilmoqchiman. Planimiz shu. Men taklif kiritganman. Uni nima deydi? Agar mabodo taklifimiz qabul qilinsa, qilamiz bu ishlar. 2-3 ta shu mahallaning yigitlari kelibdi-da, kelib ularga shu obodonchilikni yaxshilash maqsadida shu qog'ozlarga qo'l qo'yib berishlarini so'rayman degan. Degandan keyin ular qo'l qo'yib bergan. Men keyin eshitishimcha u boshqa vaziyat ekan bu yerda. Komissiya a'zolari o'rganib chiqdik. Davlat idorasi bo'lganligi munosabati bilan biz to'g'ridan-to'g'ri yo tadbirkorga yo boshqaga bera olmaymiz. Qachonki bo'limga haqiqatda bu e'tirozlar to'g'ri bo'lsa, belgilangan tartibda veterinariya binosini qurib, bitkazib, kerakli jihozlar bilan ta'minlangandan keyin, ya'ni tuman hokimligi ta'minlagandan keyin shu yerdagi mutaxassislarimizga qulay sharoit yaratilgan keyin e'tirozi yo'qligini bildirilgan. Tumanning qoq markazida joylashgan 37 nafar malakali xodimlarni bir joyga jamlagan ushbu tashkilot hududlardan keluvchi barcha aholiga qulay bo'lganligi uchun ham bino o'z joyida qolishi hamma foydalanuvchilar uchun birdek manfaatlidir. Millar ijodkorlari bu kabi murojaatlarni o'rganishda davom etadi.